Bugun, xudo xohlasa, 20 may. Urganchdek Kamazda dollar bilan hamkor sizlar. Kanalimizda yangi bo'lib, birdan laykdan bosib ko'raveringlar. Yangiliklarni biza yetirib beraveramiz sizlarga. Ko'rib turganlaringiz, dollar ko'tarilibdi. Hamkor bankda. 1 200 000. Rubl shu 150. Sotilish 171. Xullas, homiylarimiz videosini qo'yib beraman. Bozordagi holatlarni o'rganincha. Agar mabodo sizlar Moyevga chiqsa bo'lsangizlar, jan kerakmi, stek kerakmi, chiqib tayyor Moyevga. Sho'ra boraverasiz, ekran telefon nomerlar. Setkaya tashladik da. Voy. Eng qora setkaya tashladik. Shu bilmay qoldi. Yomon bozor bo'ldi. Hozir ezbo ildirib beramiz endi mana, xudo xohlasa. Marinotim hammasi me'yorimda ekan. Aksen chiqib turibdi, aksidan Sen ichida. berib turibmiz. Necha kilo berib 3 turibsiz? kilo, 1 kilo shu berib turibmiz. Kunda shu Standart bir xil. 50 ming so'mdan. 50 dan. Tamam. Aha. Shu zo'r, to'lib turadi bu. Kunda ketadi. Kunda svejiy svejiy Ishlaringga omad. Ijalarni urib ko'rdingizmi? Hammasini urib ko'rdik. Umuman gap yo'q, hech qachon gap yo'q. Bir-biringdan mazali berishlar. Sen yedan bahosini ayt menga. Bu o'rdak go'shtimiz bu. Oho, ishından bir urib ko'rishimiz kerak bir kuni. Tandır üstünde işsiz o'zi bo'lgan boshqacha baribir. Originali chunki. Original ha, podelkazam bilan bularni. Olib bergan nima degan qilib bu endi? Stekni. Steak bu. Mana Oho. suvi izatilgan, keyin yana undatib vakuumlab ham boshladim. Suvamak bir de doğrakta basaverasa. Marinatına deysizmi, mazasına, ta'mine 100% kafolat. Buni kilosini 60 mingdan berib turibmiz. Bereketli. Ay, 60 ming so'm deysanmi? Ha, boshqa yerlarda bu baho yo'q. Şöyle 70 ming so'm, 75 ming so'm boshqa yerlarda. To'y bo'ladimi, tashkil bo'ladimi? Tandira tovuq kerak bo'lsa zakaz qilasa, Tamam. xudo xohlasa zakun Taqlab etib, beramiz. taqlab, pishirib, cho'tga tib beradi. Kelaverasiz. Moyevga to'g'ri shu bezatmaganglar ishlaringiz tez bitadi, xudo xohlasa. Telefon olib kelsalar taqlab qo'yamiz vakuumlab Ha, hammasini. Bo'ldi. Olib kelar. Zakaz beringlar, chekala kerak bo'lsa taqlab Tamam. qo'yadi. Bozorga keladigan bo'lsak, bozordagi holatni aytaman sizlarga. Shu bozorni darvozasining yonida Umidbek o'tiribdi. Shu Umidbekda bir telefon bor ekan, shuni yurtdoshlarga ko'rsatadi dedi ukam. Assalomu Va alaykum assalom. Ko'rsatish telefon, nima telefon Aka edi u? ko'p oldi, aksa ko'p qo'ymadim. Bo'lsa bo'lsin, xalqa bo'lsin deyman-ku ammo. Paket ham bu bor ajoyib. Nima bu? 16 o'zimi? O'zi oq sveti. Nechalik? 128 lik xotirasi. Hech yerda yo'q baho. Necha so'm beramiz? 700 dollar bo'lsa berib beramiz. Чистый. 700 mi? Telefon nomeringni ayt. 95 216 06 06. Ko'na telefon bo'lsa barchalar ishlaysam, Ana o'lmang, barchalar hisoblab olamiz. Xalosa barchalarga ham telefonlar ham zakonni baholarda aytib beramiz, bemalol kelaversizlar. Bo'ldi, tamom. Telefonlarning turi ko'p. Kelaverasizlar. Xullas, qaranglar, bozorga keladigan bo'lsak, bozor 100 dollarni shu 1 200 dan turib 1 203 odam bo'lib turibdi. Ya tushadi, ya chiqadi, tushunasiz bo'lib turibdi. Rubl ham вообще tushunasiz. Rubl shu 160 dan 163 ming so'm bo'lib turibdi. Ya tushadi bugun, ya chiqadi bugun. Xullas, kunda o'zgarish bo'lib turibdi. Hozir menimcha o'zgarish bo'lishi kerak deb turibman. Shundan sizlarga aytib qo'yayin. Agar mabodo o'zgarsa, Telegram kanalimdan tashlayman. Telegram kanalimizga kelsa, kommentariyada qoldiraman. Tanga 25 ming so'm, ming tanga, 100 yevro 1 350 dan 1 380, turk puli 1000 lira 250 ming patolog bo'lib turibdi. Bugungi yangiliklarimiz shunday ekan.